Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining navbatdagi brifingi. Vazirlikning korrupsiyaga qarshi kurashish nazorati va ichki audit xizmati faoliyatiga bag'ishlanadi. Vazirlik tizimida ichki audit xizmati tashkil etilgan bo'lib, uning asosiy funksiyalaridan biri sifatida vazirlik va uning tizim tashkilotlarida moliyaviy huquqbuzarlik va korrupsiya holatlarini oldini olishga qaratilgan profilaktika ishlarini olib borish, byudjet va byudjetdan tashqari mablag'larning maqsadli sarflanishini, shuningdek, byudjet va smeta shtat intizomiga rioya etilishini o'rganish belgilangan. Vazirlik xodimlari o'rtasida huquqiy targ'ibot, bilim va huquqiy madaniyatni yuksaltirish, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha qabul qilingan qonun hujjatlarining mazmun-mohiyatini tushuntirish, shuningdek, qonunlarga hurmat qilish ruhini shakllantirish bo'yicha o'tgan 3 yil davomida 25 dan ortiq yuzma-yuz va onlayn huquqiy ma'ruza va seminarlar o'tkazildi. Bundan tashqari, 2020 yil sentyabr oyidan boshlab vazirlik tomonidan muntazam ravishda o'tkaziladigan hay'at yig'ilishlarining barcha yig'ilishlari OA vakillari, jurnalist va blogerlar ishtirokida hamda YouTube kanalida to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya etish yo'li bilan o'tkazila boshladi. Vazirlik faoliyatining ochiqligini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan tadbirlarni monitoring qilish, uning faoliyati to'g'risida batafsil axborot olish imkoniyatlarini tahlil qilish, ularni yanada kengaytirish bo'yicha jamoatchilik kengashi tashkil etilib, faoliyat yuritib kelinmoqda. Vazirlik faoliyatida shaffoflikni ta'minlash maqsadida 5 ta axborot portali joriy etilgan. 2021 mart oyidan boshlab fan portal UZ platformasi o'rniga yanada takomillashtirilgan Grand Innovation UZ portali ishlab turibdi. Ushbu portalga bugunga qadar 310 ta loyiha kelib tushgan. Oliy o'quv yurtidan keyingi ta'limga qabul mexanizmini takomillashtirish va shaffofligini ta'minlash, korrupsiya omillarini oldini olishga xizmat qiluvchi tadqiqotlarni monitoring qilish va o'z vaqtida himoyalar sonini oshirish maqsadida PhD Innovation UZ rasmiy sayti joriy etildi. Ilmiy tadqiqot institutlarining ilmiy laboratoriyalarini jihozlash uchun yuqori texnologik asbob-uskunalar xaridini amalga oshirish maqsadida tanlov hujjatlari bo'yicha e'lonlar davlat xaridlarining maxsus axborot portaliga hamda vazirlik veb-saytiga ochiq e'lon qilish yo'li bilan joylashtiriladi. Shuningdek, natijalar ham mazkur tartibda e'lon qilinadi. Vazirlik o'z faoliyatini ochiqligini ta'minlash, korrupsiya ko'rinishlarining sabab va shart-sharoitlarini bartaraf etishga doir qabul qilinayotgan qonun va qonunosti hujjatlarini ijrosini tizimli ravishda ta'minlab kelmoqda. Vazirlik tomonidan 9 oylik davrda 30 milliard so'mlik 56 ta startap loyihalari moliyalashtirildi. Ilmiy stajirovkalarni tashkil etish bo'yicha 2021 yil 9 oylikda 37 nafar yosh olimlarni 6 ta xorijiy davlatlarga, xususan AQSh, Rossiya, Buyuk Britaniya, Belarus, Latviya va Turkiyaga ilmiy stajirovkalarga yuborildi. Ilmiy tadqiqotlar tashkilotlar uchun 2021 yil 9 oylikda 31 turdagi laboratoriya asbob-uskunalari xaridi bo'yicha 19.4 milliard so'm moliyalashtirildi. Xarid qilingan ilmiy laboratoriya asbob-uskunalarida ishlash metodikasini o'zlashtirish maqsadida 20 nafar ilmiy xodim yetakchi xorijiy ilmiy tashkilotlarga stajirovkalarga yuborildi. O'tgan davr mobaynida vazirlik tomonidan yetkazib berilgan ilmiy laboratoriya asbob-uskunalaridan foydalanish natijadorligini aniqlash maqsadida joriy yilning iyul oyida tanlama usulida ilmiy tadqiqot va oliy ta'lim muassasalarida o'rganish o'tkazildi. O'rganish natijalariga muvofiq quyidagilar aniqlandi. Ion plazma va lazer texnologiyalar, immunologiya va inson genomikasi, materialshunoslik va yadro fizikasi, astronomiya institutlariga yetkazib berilgan ilmiy laboratoriya asbob-uskunalar to'liq ishchi holatda ishlab turganligi va ulardan foydalanish orqali yuqori natijalarga erishilgani ma'lum bo'ldi. Polimerlar kimyosi va fizikasi institutiga yetkazib berilgan AR-403 rusumli universal yuritgichli ko'p maqsadli ilmiy laboratoriya asbob-uskunasi 92 ming AQSh dollari miqdorida xarid qilingan, ishlatilmayotgani aniqlandi.
Bundan tashqari, ilmiy laboratoriya asbob-uskunasi elektr energiyasiga qo'lbola usulida ulangan va joylashgan xonasida elektr chiroqlari o'rnatilmagan. Shu bilan birga kutilmaganda elektr uzilishlari va kuchlanishidan himoyalanmagan. Umumiy va noorganik kimyo institutiga yetkazib berilgan 7 turdagi, ya'ni 458 ming AQSh dollariga teng ilmiy laboratoriya asbob-uskunalari institut binosida ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi sababli joriy yilning mart oyidan buyon ishga tushirilmagan. Bunda mazkur ilmiy laboratoriya asbob-uskunalarini yetkazib berilishigacha bo'lgan davrda ta'mirlash ishlarini tugatish choralari ko'rilmagan. Xorazm Ma'mun Akademiyasiga yetkazib berilgan setaram rusumli ko'p tarmoqli o'ta sezgir diferensial skanerlovchi kalorimetr ilmiy laboratoriya asbob-uskunasi 24 ming AQSh dollariga xarid qilingan bo'lib, may oyidan buyon ishga tushirilmagan va hozirgi kunda muassasa omborxonasida saqlanmoqda. Biorganik kimyo institutiga yetkazib berilgan Eclipse TI2U rusumidagi inverterli fluoresan mikroskopi 84.9 ming AQSh dollariga xarid qilingan bo'lib, joriy yilning iyun oyidan buyon ishga tushirilmagan. O'rganish natijalariga muvofiq, ilmiy tadqiqot va oliy ta'lim muassasalarida o'tkazilgan o'rganish davrida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etishga qaratilgan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Bundan tashqari, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan innovatsion faoliyat subyektlarini tashkil etish uchun 2021 yilning 9-oyligida 62.6 milliard so'm mablag' moliyalashtirilgan. Yetakchi elektron ilmiy ma'lumotlar bazalaridan erkin foydalanish va xalqaro nashrlarda ilmiy natijalarni chop etishga tayyorlash xarajatlari uchun 2021 yil 9 oylikda 3.2 milliard so'm mablag' moliyalashtirildi. Shu bilan bugungi brifingimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.